Ko'ngildagidek bo'ldimi? Shu o'zimizni shu yaxshi. Ha. 15 millionga berdik. Benzinli mototsikllarimiz keldi. Urganchga bordik 4 yil, o'zlarimiz Ellikqal'adan keldik. Motorolimiz ketdi. 760 benzinli mototsiklarimizdan bir danasini berdik. Nechadan so'raysiz, aytib bering. 30 ming. Savdoni bersin. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bizlarning Power texnik markazimizga benzinli mototsikllarimiz keldi. Aloqa ochaverasizlar aziz do'stlar. 1 aprel holatına ko'ra yana 18 navbatdagi sovg'alarimiz bugun Xizr eliga bir dana benzinli uraganamiz. Bo'z salmog'a bir dana электронный boni variantimizdan beryapmiz. Uraganning 220lik varianti, borti baland. 200 lik motorlari bo'ladi buni. 60 lik запаска, kaska, домкрат, баллон ключ qo'shib berildi kuni. Ata, rozimisiz? Ko'ngildagidek bo'ldimi? Нормальный. Ko'ngildagidek. Ko'ngildagidek bo'ldi. Ko'ngildagidek bo'ldimi? Shu o'zimizni shu yaxshi. Ha. Ulardan arzonroq berdik axir. Kelishdik. Bo'ladi. Sog' bo'ling. Rozi bo'lsangiz bo'ldi. To'zdirmoq nasib etsin. Savdom bo'lsin. Biroz sizlar nerga bordingizlar aka? Ha, bariga bording axir sen. Ko'ngildagidek bo'ldimi? Arzon ekan hamma yerda. Bo'ldi. Sog' bo'linglar. To'zdirmoq nasib etsin. To'ylarga mana bir o'rgaysizlar, xudo. Aytib ber. Savdom bo'lsin. Rahmat, ha, sog' bo'ling. Motorolimiz ketdi. Buni haydab ketaversin. Bo'zsalma mahallaga. Dayı, sizlar nerede edingizlar? Bo'z. Bo'z degan mana ichida 760 benzinli mototsiklarimizdan bir danasini berdik. 400 ga 10 bo'ladi, ulkan qiylasa. To'zdirmoq nasib etsin. Rahmat, sog' bo'l, savdoni bersin. Ha. Ishlaringizga omad, dehqonchilikqa baraka. Foydali, barakali bo'laversin. Bu traktorimizdan berib o'tirmiz. Traktorimiz o'rta qilamaydi ashula siz? O'rta qilagan narx 30 million so'mga berildi. Traktorimiz 11.00 motor. Tez uramiz, savdolar. Nechadan so'raysiz, aytib bering. 30 ming. Aloqa chiqaverasizlar, aziz do'stlar. O'rta qalaga ketyapti. Заказ oldim o'zi, hozirda kelaman, xudo xohlasa, sog'liq bo'lsa. Bo'ldi. Ovqatni oyoq, yo'lning bo'yi. Ha, xayrni ko'ring. To'zdirmoq nasib etsin, foydali, barakali bo'lsin. Negada yaxshilik o'zini topganlarimiz. Rozimisiz? Ko'ngildagi narxda bo'ldimi? Xudoga shukur, endi haydab. Xudo xohlasa, qo'yib. Mang'it ovqatni o'ydalar. Chiqaverasizlar ertang. Pa pa pa. Ertaga traktor kerak. Ashula sizlar nerga edi mototsikl? To'lqinmi? To'lqin. Mototsiklimiz To'lqinga beryapmiz. Aloqa ochaverasizlar, hammamizni kutib qolamiz. Bor savdo markazida. Kutamizdan. Bugun hop, 1 aprel kuni bir dana 192lik benzin motorli 1760 motovologimiz bilan universal beda chatkisi bilan Ellikqal'adan klientlarimiz kelibdi, shularga beryapmiz. Hop, bularning komplektida ikki qator parrikli vertikal pichoqli bo'ladi. Bular beda uchun ham sholi, bug'doy hammasini uradigan xili bo'ladi. Ham ustuna bu yerga baland uchinchi qatorli sep qo'yilib 2 metr, 3 metrlik makkalardan ursa bo'ladi. Aka, xayrni ko'ring. Rahmat. O'zini nasib etsin. Kelaverasizlar. Ha. Haladingiz bu. Tamam. Rahmat. Nelarni ko'rib keldingiz, ayting tursin. Endi Urganchga bordik 4 yil, o'zlarimiz Ellikqal'adan keldik. Ham yerdan arzon berdik ha. Tamam. Rozimisiz? Rahmat. Sog' bo'ling. To'zdirmoq nasib etsin. Necha so'm bo'ldi? Necha so'm bo'ldi bu? 15 millionga berdik. Uragan mototsikllarimiz keldi. Nerga sotildimi? Nerga sotildi? Ha, Arnaboy mahallaga. O'rtaqal'a mahallasina bo'pti. Foydali, barakali bo'lsin. Aziz obunachilar, aloqa chiqaverasizlar.